Ko'ngil xotirjamligi bu albatta tinchlikka, osuda hayotga chambarchas bog'liq. Bu ne'matning qadrini esa uni saqlash uchun jonini ham fido qilgan o'g'lonlar, harbiy xizmatchilar, davlat organlari xodimlarining oila a'zolari, yaqinlari va albatta xalqimiz juda yaxshi biladi. Hududiy yaxlitlik, sarhadlar daxlsizligi, sokin oqshomlar, shodon kulgular bularning barchasi katta fidoilik, vatanga bo'lgan kuchli mehr muhabbat shu bilan birga o'z qasamyodiga sodiqlikning natijasidir. Ma'lumki, mustaqillikka erishish, tinchlikni saqlash o'z-o'zidan bo'lmaydi. Xalqimiz ham ko'p sinovli kunlarni boshidan kechirdi. Sher yurak harbiylarimiz jasorat ko'rsatib, tinchlikka rahna solishni maqsad qilgan har qanday kuchlarga qarshi mardonavor harakat qilishdi. Ming afsuski, bu kurashda yuzlab mart harbiylarimiz, huquqni muhofaza qiluvchi idoralar xodimlari halok bo'lgan. Oila a'zolari, farzandlari bugun ular bilan faxrlanmoqda. Mamlakatimizda esa davlatimiz rahbari tashabbusi bilan qahramonlarning oilasiga g'amxo'rlik qilish borasidagi ishlar yangi bosqichga ko'tarildi. Ularning ijtimoiy himoyasiga e'tibor ortdi. Prezident qarori bilan 2018 yildan boshlab halok bo'lgan harbiy xizmatchilar farzandlarini oliy ta'lim muassasalariga imtiyozli tavsiyanoma asosida o'qishga qabul qilish yo'lga qo'yildi. Hozirgi kunga qadar 278 nafar o'g'il-qiz shu asosda oliy ta'lim dargohlarida tahsil olmoqda. Davlatimiz rahbarining Surxondaryo viloyatiga tashrifi davomida harbiylar oila a'zolarining ijtimoiy himoyasini kuchaytirish borasida yangi hujjat tasdiqlandi. Vatan himoyasi va el yurtimiz tinchligi yo'lida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar va xodimlar oila a'zolarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlashni kuchaytirish chora-tadbirlari to'g'risida prezident farmoni qabul qilindi. Hozirgi kunda halok bo'lgan harbiylar va huquq-tartibot xodimlarining 270 nafar mehnatga layoqatsiz oila a'zolari boquvchisini yo'qotganlik pensiyasini olyapti. Endi farmonga ko'ra har bir oila a'zosi uchun pensiya miqdori 25% ga oshiriladi. Natijada har bir oila a'zosi o'rtacha 2 million so'mdan pensiya oladi. Yangi hujjat bilan ularga berilayotgan imkoniyatlarning qatori kengaydi. Bu ayrim misollar xolos. Albatta, hech narsa jigarbandining o'rnini bosa olmaydi, ammo davlat rahbari ko'ngli yarim yurtdoshlarimizning og'irini yengil qilish, dardiga darmon bo'lish borasida barcha chora-tadbirlarni amalga oshirmoqda. Qahramonlarning hayoti har birimiz uchun ibrat namunasi hisoblanadi, ayniqsa yoshlar uchun. Chegara mahallasi Guliston ko'chasi 19-uy. Aynan mana shu uyda chegara qo'shinlari harbiy xizmatchisi tug'ilib o'sgan. Bugun biz uning oilaviy hayoti, ota-onasi bilan tanish maqsadida mana shu uyga mehmon bo'lishni niyat qilgan edik va Termiz shahriga keldik. Assalomu alaykum. Rahmat, salomat. Assalomu alaykum. Mehmonlar, harbiylar kelganda o'zimiz ba'zan o'tganimizda kiramiz. Maktabida byusti ham qo'yilgan, burchagi ham bor, muzeylari, rasmlari, qilgan ishlari, xizmat davrida bo'lgan vaqt hammasini shu yerda ko'rsatilgan. U yerdagi maktabdagi yosh yigitlar, yosh yigit-qizlarga mana shunday jasur mard bo'lish, ular ham shunga o'zida bir kuch topa bilish, qiziqish bo'lishligi uchun shunday muzeylar qo'yilgan. Uyimizda ham muzeyday endi rasmlarni qilib qo'yganmiz, qo'ldan kelgancha doim shu ko'z o'ngimizda gavdalanib turadi, ko'rib turamiz. Uyga kelgan bo'lalari, mehmonlarimiz, ular ham qarindosh urug'larimiz, mana jiyanlari hammasi shu rasmlarni ko'rib har doim havas qiladi, shunday bo'lsam ekan deydi, yoki mana tog'am yoki amakim shunday mard jasur yigit bo'lgan ekan deb tasavvur etadi. Shu bir tanishish maqsadida keluvdik, bizga ham ko'rsatasizmi? Mayli, ichkariga kiramiz. Eshikdan kirganimda doim shu ko'z o'ngimda xuddi bor yo'qligini bildirmaymiz. Endi mana shunday davrda, mana shunday kunlarga yetib keldik. Buning uchun prezidentimizga ham rahmat. Har doim bizlarni yo'qlab kelishadi. Bayramlarda tabrik so'zlarini olib kelishadi prezidentimiz, o'qib berishadi. Biz bundan juda ham xursand bo'lamiz. Shunday mard jasur o'g'lonni onasi, otasi bo'lganimizdan faxrlanamiz. O'qimaganman. Kasbim oddiy farosh bo'lib 28 yildan beri shahar markazi shifoxonada ishladim, lekin farzandlarimni o'qitdim. Akasi og'ir tabiatli, opasi ham. Bu shun ham sho'x, o'tirsa osmonga uchadi dedim, shunday sho'x yigit edi ham. Hamma narsaga ulgurishga harakat qilardi. Har kun ko'rish uchun shunday qilib qo'yibman. Harbiylar kirib kelganda xuddi farzandim kirib kelganday bo'ladi. Farzandimiz bo'lmasa ham
Prezidentimiz bizlarni yo'qlab turibdi. Shularning nomi yo'qolib ketgani yo'q. Insonning umri qancha yashagani bilan emas, balki qanday yashagani bilan baholanadi. Turg'un Jo'rayev qisqa bo'lsa-da, ammo ibrat olsa arzigulik hayot yo'lini bosib o'tdi. 1992-yilning 29-yanvarida Termiz shahrida tug'ilgan surxonlik yigit yoshligidan vatanparvar bo'lib o'sgan. Oddiy ishchi oilasida dunyoga kelgan bo'lsa-da, kichik vatandagi muhit uni yurtga muhabbat ruhida tarbiyaladi. Boshida vatanparvarlikni o'qib chiqdi. U yerda ham xuddi soldatlarga tayyorlar ekan. Cheslar berib, kiyimlarni, formalarni kiyib, ketib, kelib, yuvib, utiklab, o'zi shunday qilib tayyorgarlik ko'rib yurdida, boshi o'zini o'zi tayyorlab. Sport bilan shug'ullanardi. Erta tongda uzoqroqda nimamiz bor, stadionimiz bor. Shaqa ketib, borib, yugurib kelib, qishloqda turamiz. O'yindan kelgandan keyin shu bitta molimiz bor, shunga dalaga o'tgan borib kelishga ulgurib, keyin yuvinib, taranib ketar edi keyin. Hamma narsaga qiziqishi kuchli edi lekin balkim shu umri qisqa bo'lgani uchun hamma ishlardan shu oz bo'lsa ham ko'nglidagidek qilib qolsin degandir balkim. 2012-2013 yilda muddatli harbiy xizmatni ado etgach, shartnoma asosida xizmatni davom ettirishni maqsad qiladi va bunga erishadi ham. Bolalikdan mehnatsevar, har ishga sidqidildan yondashadigan namunali askar 2013 yil aprel oyidan boshlab Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari safida xizmatni davom ettiradi. 2013 yilda shu vatanimiz sarhadlarini qo'riqlash chog'ida qahramonlarcha halok bo'ldi. Bu og'ir musibat. Kimdi qalblarimiz. Prezidentimizga ming marta tashakkurlar aytamiz. Bizni e'tibordan chetda qoldirmadi. Har doim e'tiborda bo'ldik. Barcha onalar uchun qahramonlarcha halok bo'ldi. Men mana shunday mart jasur o'g'lonni onasi bo'lganimdan faxrlanaman. Qahramonlarning ota-onalari uchun bir yilda bir marta sanatoriyalarga dam olib kelish, shifoxonalarda bepul davolanish, ular dori-darmonlarigacha bepul qilib berish, soliqlardan ozod qilgan ekan, buning uchun ham rahmat. Qahramonlarning oilalari, yosh farzandlari qolganlarni bog'cha chog'idan institutga o'qish davrigacha bepul ta'minlab berishdiganini aytishdi. Bular uchun ham xursandmiz. Bizda farzandi qolmasa ham, lekin boshqa yigitlarda qolganlar, ular ham bizni farzandimiz. Hamma yigitlar men farzandlarim deb tushunaman, mana sizlarni ham harbiylar kirib kelganda xuddi farzandim kirib kelganday bo'ladi. Qanchalar xursand bo'laman o'sha payt. Ha, ana shunday. O'z xizmat vazifasini ado etayotgan vaqtda halok bo'lgan yigit nafaqat tug'ilib o'sgan mahallasi, balki butun o'zbek elining o'g'lonlari uchun ibrat namunasiga aylandi desak mubolag'a emas. Yillar o'tib nevaralarim katta bo'lib, agar amakisi yoki tog'asi yo'ldan boraman desa hech qachon qarshilik qilmayman. Mana shunday yurtimiz uchun, onalar uchun, vatan uchun mana shunday jasurlik qilib xizmat qilsin mayli. Shu yetishib kelayotgan barcha yosh yigitlarimizga mard jasur bo'lib, vatanimiz sarhadlarini yaxshi himoyalab, kerak bo'lsa orden medallar olsin, lekin umrlari uzoq bo'lsin. Yigitlarimizni boriga shukr qilaman. Turg'un Jo'rayevning xotirasiga ko'rsatilgan hurmatdan Nasiba opa bir kara xursand bo'lgan bo'lsa, prezidentimizning harbiy xizmatchilar oila a'zolariga ko'rsatgan e'tiboridan bosh ko'kka yetdi. O'zbekistonning istiqloli tarixida uzun va sarosiyo voqealari o'chmas iz va jarohat qoldirgani ayni haqiqat. 2000-yil Dino tumani ichki ishlar bo'limida jangovar vaziyatlarda qo'llash atriyadi militsioneri lavozimida ishlagan Safdor Salohiddin Bekmurodov terrorchi guruhlar bilan bo'lgan otishmada martlarcha vafot etadi. O'shanda qizlari Guljamol 5 yoshda, Gulnora 3 yoshda, Jaloliddin esa 4 oylik chaqaloq edi. Davlat tomonidan berilgan e'tibor va imtiyozlar evaziga bugun ularning barchasi otasining izdoshlari bo'lishdi. Men kasbimga nisbatan mas'uliyatimni oshiradigan bir jihat bor. Bu ham bo'lsa, rahmatli dadamning mana shu sohada xizmat faoliyatlarini amalga oshirganliklari, ular qilgan vatan oldidagi xizmatlari munosib ravishda taqdirlanib, dadamning siymosi ichki ishlar boshqarmasining faxriylar burchagida bo'lishligi kasbimizga nisbatan hurmat oshishiga xizmat qiladi desam mubolag'a bo'lmaydi. Chunki deganda har kun ish faoliyatimni boshlashimdan oldin shu yo'lakdan kirib kelar ekanman, birinchi navbatda nigohim
dadamning suratlariga tushadi. Bu menga ham mas'uliyat, ham g'urur, ham faxr tuyg'usini his etishimga sabab bo'ladi. Men dadam bilan bir jamoada ishlaydigandek o'zimni his qilaman. Har doim menga yelkadosh, tirgak bo'ladigan insonim bordek his qilaman. Biz oilada 3 nafar farzandmiz. Bir singlim, bir ukam bor. Ular ham otamizning kasbini tanlab hozirgi kunda shu ichki ishlar boshqarmasida o'z faoliyatlarini amalga oshirmoqdalar. Turmush o'rtoqlarimiz ham ichki ishlar organlarida xizmat faoliyatlarini amalga oshiradilar. Buni qarangki, bir insonning qahramonligi butun bir sulolaning ichki ishlar organlariga bo'lgan mehrini uyg'otdi desak mubolag'a bo'lmaydi. 3 farzand, uchalasini ham davlatimiz tomonidan imtiyozli o'qishlarga kirdi. Uchalasi ham o'zini o'rnini topgan. Men faxrlanaman. Shunday inson bilan turmush qurganimga oz yashasam ham, lekin maroqli bir insonlardek bir yillab yashab bir bemano yashamagan bu inson. Hamma joyga o'rni bor, maktablarga bislari bor. Har xotiralarga yo'qlanamiz. Men 27 yoshidan, dadasi 29 yoshida o'shanda. 3 nevaram bor, Xudoga shukr hozir. Yaqinda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev bizga o'xshagan xizmat vaqtida vafot etganlar oilasiga yana ham katta chuqurroq imtiyozlar berib, yangi farmoyishlarga imzo chekdilar. Biz bundan juda xursandmiz, minnatdormiz. Shu paytgacha o'zi davlat e'tiboridan chetga qolmaganmiz. Bizni yana ham e'tiborga olibdilar. Buning uchun katta rahmat aytamiz. 2004-yil 16-iyul. Sho'rchilik yana bir oila uchun mudhish kun sifatida tarixga muhrlandi. Sho'rchi tumani ichki ishlar bo'limi militsiya tayanch punkti profilaktika inspektori kichik leytenant Aliqul Safarov qidiruvda bo'lgan shaxsni qo'lga olish vaqtida jinoyatchi jarohat yetkazishi natijasida vafot etadi. Prezident farmoniga binoan jasorat medali bilan mukofotlangan marhumning ham 3 nafar farzandi otasi ortidan bo'zlab qolgan edi. Davlat bizlarni chetga qoldirmay qarashib kelyapti. Katta o'g'lim ichki ishlar akademiyasini bitirib kelib, otasining joyida ishlayapti. Imtiyozli o'qishga kirib keldi. 3 yil o'qishga kira olmay yurdi qizim. Turmushga berayin desa, unga ham ko'nmay yurdi. Otasi tufayli imtiyoz bo'ldi. Qizim ham o'qishga kirib ketdi. Prezidentimiz Surxondaryoga keldilar. Bizlarga o'xshagan, bosh egasini yo'qotgan insonlar bilan uchrashib, ularga o'zlarining samimiy minnatdorchiliklarini bildirdilar. Bizga o'xshaganlarga ko'plab imtiyoz berishlarini aytdilar. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, bundan buyon muhtoj oilalarga birinchi navbatda turar joy beriladi va imtiyozli ipoteka krediti olish imkoniyati yaratiladi. Bundan tashqari, halok bo'lgan xizmatchining farzandlari bog'cha, kollej, texnikum va oliygohda bepul ta'lim tarbiya oladi. Ushbu toifadagi xizmatchining oila a'zolari harbiy shifoxonalarda bepul davolanish huquqiga ega bo'ladi va navbatdan tashqari statsionar tibbiy yordam oladi. Xizmatchining ota-onasi, turmush o'rtog'i har yili sanatoriyada bepul davolanadi. Bolalari oromgohlarda sog'lomlashtiriladi. Ularning ota-onasi uchun yiliga 2 marta temir yo'l va havo transportida yurish bepul bo'ladi. Bundan buyon agar xizmatchi o'z burchini bajarishda halok bo'lgan taqdirda uning oilasiga ish haqqini 150 barobari miqdorda bir yo'la nafaqa beriladi. Ya'ni bu nafaqa o'rtacha 300 million so'mdan 500 million so'mga oshiriladi. Halok bo'lganda to'lanadigan sug'urta to'lovi 25 million so'mdan 60 million so'mga ko'payadi. Xullas, davlat rahbari tomonidan harbiy xizmat nufuzini oshirishga qaratilgan tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash borasida imtiyoz va mablag' safarbar etilmoqda. Bu xalqimizning asl o'g'lonlariga nisbatan ko'rsatayotgan alohida ehtiromi namunasidir desak, aslo mubolag'a bo'lmaydi nazarimizda.